Napoliya, nima u? Biron bir narsani sotib olmoqchi bo'lsangiz, albatta, yaxshisini olishga urinasiz. Tanlov bo'lsa, albatta. Tanlov bo'lmasa, borini olasiz. Sifatlimi, sifatsizmi, arzonmi, qimmatmi, shuni olishga majbursiz, chunki bu narsa sizga kerak. Mana bunday manzarani tasavvur eting. Ma, sotib ol. Necha pul bu? 2 million. Ye, do'konlarda bu 1 million-ku. Do'konlardami? Ha. Endichi, sotib olasanmi? Ha, monopolist bu sizni tanlash imkoniyatidan cheklaydigan kishi yoki korxona. Bunda u o'zining barcha raqobatchilarini turli usullar bilan birin-ketin bartaraf etadi va o'zi ma'lum sohani ma'lum hududda o'ziniki qilib oladi. Keyin u o'zi ishlab chiqarayotgan yoki sotayotgan mahsulotga istagan narxini qo'ya oladi. Chunki raqobatchisi yo'qda, ammo bu hammasi emas. Monopolist o'zi ishlab chiqarayotgan mahsulotini sifatli qilib chiqarishga urinmaydi. Axir, baribir uning mahsulotini sotib olishadi-da. Mahsulotga kam xarajat qilib, qimmatroq sotish bu har bir tadbirkorning istagi. Bu tabiiy, ammo bu istak xalqning zarariga xizmat qilmasligi uchun raqobat kerak. Raqobat. Raqobat muhitida ishlab chiqaruvchilar imkon qadar yaxshiroq mahsulot ishlab chiqarib, uni imkon qadar arzonroq narxda sotishga urinishadi. Raqobatda yutib chiqish uchun. Bu uchun esa ular doimiy izlanishda, harakatda bo'ladilar. Natijada mahsulot doim yaxshilanib boraveradi. Bu degani rivojlanish degani. Monopol holat esa har qanday harakatning kushandasi. Nega kerak harakat qilib, izlanib, xaridorning ko'nglini ovlab? Axir shunda ham sotilyapti-ku mahsulot. Raqobat sharoitida ishlayotgan korxona ishlab topgan har bir so'mini qadrlaydi va o'zining keyingi rejalariga kiritadi. Chunki bu so'm urinishlar, tadbirlar, rejalar mahsuli. Monopolist esa qo'shimcha daromadini urinishlarsiz, tadbirlarsiz, rejalarsiz monopol holatidan foydalanib qo'lga kiritgani bois uni keyingi rejalariga kiritishga shoshilmaydi. Axir, bularsiz ham mumay foyda kelib turibdi-da. Shuning uchun u topgan qo'shimcha daromadini, nima desak ekan, havoga uchiradi. Monopolist, monopolistligidan foydalanib topgan qo'shimcha daromad nima o'zi? Xalqning cho'ntagidagi pul. Demak, iste'molchi monopolistga beradigan ortiqcha pul rivojlanishga xizmat qilmaydi. Raqobat sharoitida ishlab topilgan daromad yaxshi daromad, chunki bunda iste'molchi pulini rozi bo'lib beradi. Monopol holatdan foydalanib topilgan pul esa odamlarni majburlash orqali topilgani, norozi qilib olingani uchun yomon daromad.